alaykum, hurmatli yoshlar, hurmatli mehmonlar. Yoshlarga bo'lgan e'tibor, yoshlarni bandligini ta'minlash, ularni bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish, yoshlarga bo'lgan e'tibor davlat siyosatiga ko'tarildi, hurmatli yoshlar. Даштабод шахрида 10 mahalla bor. 10 mahalladan 18-30 yosh toifasida jamoalar tuzildi. 6 kishi, 6 kishidan qizlar. Buni ertaga mana shu 11-larda boshlasak. Ona til adabiyot tarixi bilsiz, sportdan xabaringiz bo'lsa, sportda ko'proq e'tibor yaxshida sportsmenlar tezroq olish kerak. Nafas bor. Tajuklar, sizni qozotamiz, jaq chiqish kerak, tajuklar bo'lmasligi kerak.